Assalomu alaykum. Men Akbarova Hurriyat, Namangan viloyati, Yangiqo'rg'on tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 32-sonli umumta'lim o'rta maktabining tarix fani o'qituvchisiman. Tahlil vazifasini aylanib tekshirgunimcha, bu jamoadan dekabr oyidagi muhim sanalarni va bayramlarni aytishni boshlaymiz. 1-dekabr xalqaro xokkeychilar kuni, 1-dekabr xalqaro AIDSga qarshi kurash kuni, 1-dekabr Qoraqalpog'iston davlat tili tasdiqlangan kuni, 2-dekabr xalqaro nogironlarni himoya qilish kuni, 4-dekabr bankchilar kuni, 5-dekabr turistchilar kuni, 8-dekabr O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi qabul qilingan kun, 1992-yil 12-dekabr O'zbekiston Respublikasining davlat madhiyasi qabul qilingan kun, 12-dekabr inson huquqlarini himoya qilish kuni, 13-dekabr qishloq xo'jalik xodimlari kuni, juda yaxshi, 12-dekabr Chingiz Aytmatovning tavallud topgan kuni, 1936-yil 28-dekabr O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidov tavallud topgan kuni. Sanalar, oltin sanalardan aytib kelishgan ekanmiz. Bir boshdan javobingizni boshlaymiz. 9-may xotin va xotinlar kuni. 9-may xotin qizlar bayrami. 1992-yil 2-mart O'zbekiston Respublikasi Birlashgan Millatlar Tashkilotining a'zo bo'lgan kuni. 21-mart Navro'z bayrami. Aloqa vositalarining kashf etilishi degan mavzuga test tayyorlaymiz. Shu testlarni taqdim qilaman. Ular tayyorlanishgacha biz savol javobni amalga oshiramiz. Katta tarixiy voqea bo'lgan edi. Chunki samolyot uchdi va yerga qo'ndi. Muvaffaqiyatli qo'ndi. Aka-ukalar samolyotini yanada takomillashtirib, tarixi, radioning ekanligini hammamiz ham yaxshi bilamiz. U turli xil xabarlarni tarqatishda insonlar hayotiga muhim ahamiyat. Beruniy va Yerni keyingi yarim sharida yana bitta quruqlik bor ekanligini nima qilgan? Isbotlagan. Qilgan. Endi buni kim isbotlagandi? Qani? Kristofor Kolumb. Yaxshi. Kristofor Kolumb qanchadan keyin isbotlagan? 500 yildan keyin. Qarang, 500 yildan keyin haqiqatda o'zim qayga boraman degan? Lekin qayga boraman? Amerikaga. Sana, u yerda hindular bo'lgan. Ha? U yerda hindistonga. Qarang, u yerda aholi hindistonga ketib qoldim deganda hindular. Qolumbda bor. O'zbekiston va ta'lim ma'lum deb dard bilan aytganda mana shu voqea aks etdi. Bugun o'zining shogirdi bilan bir amaliyot sinamoqchi bo'lishdi. Ular hattoki o'limga ham dori topib olishga shu o'rinda Ibn Sino haqida bitta rivoyat aytib beradi. Ibn Sino bobomiz davrining podshohi juda ham qattiq kasal bo'lib qoladi. Uni hech kim davolay olmaydi. Kitobxonadan foydalan. Menga kitobxonadan foydalanish huquqini bering degan. Nima uchun o'quvchilar? Nima uchun? Bilimni egallash. Yanachi, qani? Nima uchun aynan chunki u Ibn Sino tuzatganlarni ham kitobdan o'qigan edi. Ilmini yanada mustahkamlab. Biz uchun hamma kitobxonalar ochiq, to'g'rimi? Lekin bu amaldorlargina shohning farzandlari asilzodalargina foydalana olar edi xolos. Hozir esa siz asilzodadan ham yuqori ekansiz o'quvchilar. Hamma kitobxonalar, hamma sharoitlar sizlar uchun ochib qo'yilgan ekan. Qani davom etamiz. Avvalgina tababat ilmining sultoni o'rta asr sharoitida tababat ilmiga katta hissa qo'shgan buyuk mutafakkir.